Voy, jinnilar, jinnilar, bor yo'qollaring, bor yo'qollaring, zombilar. Obbo, obbo, hammaga salom do'stlar, men Otim Kompot, yangi jamga xush kelibsizlar do'stlar. Mana qaranglar, noxush xabarim bor sizlarga. Mani uyimga zombi apokalips kelyapti. Mana qaranglar. Boringlar, boringlar, boringlar. O'zi bu yerda zombilar juda ham ko'payib ketibdi. Nimaganligini bilmayapman. Kechadan beri shu ahvol, zo'rg'a talab ishlayapman bu zombilarni do'stlar. Oxirigacha hammasini qirib o'ldirib tashlash kerak bu zombilarni. Umuman kerak emas. Uyimni yonida do'stlarni tishlab olsa yomon bo'ladi, lekin do'stlar, bu zombilar agar tishlab olsa, man zombi bo'lib qolishim mumkin. O'shaning uchun ehtiyot bo'lish kerak, lekin u yerda yaxshi odamlar bor ekan. Biza almash narsalar bilan ular menga o'q berdi, man ularga аптечка berdim. Mana bunaqa аптечка berdim. Ichida dorilar bor, har xil narsalar bor. Kerak bo'lsa, agar zombi tishlab olsa, bu menga kerak emas. Menga o'qlar kerak zombilarni yo'q qilish uchun. Ular menga o'qlar berishdi, lekin аптечка ni hali ularga berganim yo'q. Buni olib chiqib berishim kerak hozir. Lekin qanaqa bilmayman, zombilik ko'chada to'lib yotibdi. Man aldab ketmayman-ku. Mehribon, yaxshi odamga o'xshash olib ketmayman. Ular давай, давай, mana ollaring qaranglar, zombilar turishini, haqiqiy apokalips boshlandi zombidan. O, давай, bo'lmasam tezroq olib chiqib berishim kerak. Mana аптечка ni chiqib o'q berishi bilan olib ketmayman. Albatta, qayerdan chiqaman? Tomdan chiqamanmi? Temirli blokka chiqolmayman. Eshikdan chiqishim kerak. O, zombi, zombi, bor yo'qolgan. Ay, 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 zombi, zombi, bor yo'qollaring, bu yerdan bor yo'qollaring, nima qilsalar bu yerda? Oh, do'stlar, do'stlar, nima bo'ldi? Ey, zombi, zombi, bor bu yerda, bor, ay, ay. Boshim, nima bo'ldi manga? Ay, boshim og'rib, nima, qonmi mandan tushdimi? Ay, nima bo'ldi? Tishlab oldimi zombi? Ay, boshim, shunaqa ham boshim og'riydimi? Voy, do'stlar, nima bo'lyapti? Nima bo'ldi? Boshim yomon og'riyapti. Zombi tishlab oldimi deyman deyman. Umuman qonlarni ko'ryapsizlar, mandan tushdi hammasi. Qanaqa uyga kirib oldi, qanaqa eshikni ochib bu yoqqa kirib oldi o'zi? Ay, do'stlar, shunaqa ham bo'ladimi? Yomon og'riyapti. Endi bo'ynimni tishlab oldi, boshim og'riyapti. Hamma yomon og'rib ketyapti. Voy, do'stlar, lekin kimdir zombi tishlab olgan bo'lsa, o'sha zombi bo'lib qolishi mumkin. Obbo, obbo, nima qilaman endi, menga аптечка kerak-ku hozir. Voy, lekin biz almashganmiz u, ular omon qolganlarniki-yu, аптечка maniki emas-ku axir. Maniki bo'lganda o'sha ishlatardim. Hozir bu аптечка ni dorilar ichardim. Bu infeksiyani anaqa qilish uchun do'stlar, zombi tishlab olgan uchun mani tishlab oldim, o'zi yomon og'rib ketyapti. Voy, obbo, obbo, do'stlar, nima qilaman? Voy, yomon og'riyapti. Olib borishim kerak hozir endi ularga аптечка ni. Shunaqa ham bo'ladimi? Qanaqa qilib o'zi uyga kirib oldi? Voy, do'stlar, аптечка ni hozir olib chiqib berishim kerak, lekin man so'rab turaman bir ikkita dorilarning ichidan. Mehribon ko'ra yaxshi-ku, agar axir omon qolganlar, o'shaning uchun menga berib tursa kerak dorilarni. Mayli, ketdim. O, давай, давай, bor qo'llaring, bor qo'llaring, zombi, iltimos, menga bir ikkita dori berishsin shu аптечка dan. Bir ikkita dori berishsin, iltimos deyman, shu omon qolganlardan, tirik qolganlardan. U mana bu yerda zombilar, bor yo'qol, bor yo'qol, qaqqa, bor, bor yo'qol, san ham bor yo'qol, i san ham bor yo'qolgin. U ayni turibdi, bor yo'qolgin, san hali ko'rasanlar, mandan ko'rasanlar, mana tishlab oldinglaring a. Zombi bo'lib qolganimda sanlarni g'ajiyman. Uh, mana, oh, omon qolganlar, omon qolganlar. Salom, salom, man keldim. O, Rama Kapot, salom, olib keldingmi аптечка ni bizga? Ha, olib keldim. Ha, Kapot, nima sandan tushyapti mana bu qonlar, nima bo'ldi sanga, nima zombi tishlab oldimi sani? Ha, xullas, shunaqa bo'lib qoldi endi. Iltimos, mana аптечка, mana olib keldim sizlarga, bir ikkita dori bera olmaysizlarmi? Zombi bo'lib qolishi mumkin-ku axir, immunitetim kuchliroq bo'lishi uchun. Ha, аптечка olib keldingmi? Ha, yaxshi, nima deysan, bir ikkita dori berib turmaysanmi deysanmi? Nima deyapsan, Rama Kapot, biz axir almashdik-ku, bor yo'qol bu yerdan. Agar o'qlarni berib, bitta ikkita dori berishimiz mumkin sanga, bo'lmasa yo'qol bu yerdan. Voy, voy, bo'ldi, uzr, uzr, bo'lmasa bir ikki kun yotib tursam bo'ladimi shu yerda sizlarda? Ey, nima deyapsan, ertaga zombi bo'lib qolishi mumkin, otib tashlaymiz hozir sani, borasan yoki sani otib tashlaymiz, tez ket bu yerdan, ertaga zombi bo'lib qolishi mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, namichi mehribon, yaxshi desam, g'alati ekan bular, dabdala ekan do'stlar. Voy, ko'rdinglar nima deganini, menga dori ham berishmayapti, yotoqxona ham berishmayapti, karavot berishmayapti bir ikki kun uxlab turishga. Zombi bo'lib qolasan deyishyapti, lekin zombi bo'lib qolishim to'g'ri. Voy, obbo, obbo, do'stlar, vuy, nima bo'lyapti, nima bo'lyapti, yomg'ir yog'yapti, ularni zombilar, bora qol, bora qol bu yerdan, bora qol do'stlar. Yomon og'rib ketyapti, qanaqadir boshim nimadir bo'lyapti, o'zim ham tushunmayapman, yomon og'rib ketyapti, nima qilishni ham bilmayapman do'stlar, menda dorilar ham yo'q. Voy, nima qilaman endi, nima qilaman? O'yla, o'yla, kompot, o'yla. Ay, nima qilishim mumkin? Voy, chiroqni o'chirib qo'yamiz, bo'lmasa uxlayman. Ertaga hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Uxlab turaman, bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Nima bo'lishi mumkin yana? Bo'lmasa давай tavakkal. Ay, boshim, oyoqlarim og'rib ketyapti. Yomon nima bo'ldi o'zi menga? Ay, ay, nima bo'ldi menga? Ay, oyog'im, nima, oyog'im sindimi? Mani namuncha og'rib ketyapti oyog'im. Nima? Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Nima bo'ldi menga? Nima, zombiga aylanib qolyapmanmi уже? Voy, boshim. Shunaqayam bo'ladimi? Qanaqa zombiga aylanyapman уже, do'stlar? Mana buni qaranglar, zombi bo'lib qolganku axir man. Nima qilaman endi, nima qilaman? Oh, mana bu zombilar, to'xtanglar. Zombilar menga tegmayaptimi? Oh, zombilar menga tegmayapti rostdan ham, bu pulis ekan. Ey, zombi, ey, bora qollaring, shu zombilar. Obbo, do'stlar, mana bu zombilarni qaranglar. Ay, ko'zim, ay, ko'zim, chiroq yoqmayapti menga, qorong'i joyga o'tyapman. Yomon chiroq yoqmayapti, yomon chiroq yoqmayapti. Zombilar axir ertalab yurolmaydi-ku. Rostdan ham zombi bo'lib qolyapman. Ah, nima qilaman endi? Ha, bu uy yonida yaqinda dorixona bo'lardi. Balkim o'sha yoqqa chiqib ketsammikin, o'sha yerda dorilar bo'ladi. Bo'ldi, давай tez o'sha yoqqa chiqib kelaman bo'lmasam. Ay, ko'zim shunaqa yorug' bo'ladimi hamma yoq? Qanaqa mana bu zombilar turibdi. Ay, ay, давай, давай tezroq o'tib yuborishim kerak. Oh, ay, oyog'im sindimi deyman-da shu. Yaxshi yurolmayapman, ay, oyog'im. Shunaqayam sekin yurib, hamma oyog'im yomon og'rib ketyapti. Mayli, bo'lmasa, ana yerda dorixona bo'lardi, o'sha yoqqa chiqib kelamiz. Ay, chiroyam yoqmayapti manga. Ay, yomon zombiga aylanyapman уже, lekin zombi bo'lib qolishim mumkin уже. Ah, miyalar yeyman. Ey, nima bo'lyapti manga, nima bo'lyapti? Qanaqa miya? Axir men odamman-ku, o'yinchiman-ku. Давай bo'lmasa tezroq dorixonaga borib olishim kerak. Namuncha sekin yuraman man bo'lmasam mana yaxshi, zombilar menga tegmayapti bu yerda. Bu judayam plyus man uchun. Bu nima bu? Ukol bor ekan, mayli, olamiz, olamiz. Imom yerda qanaqadir damlamalar bor ekan. Bu menga hozir kerak emas, menga dorilar kerak. Sandiqlarda bo'lishi kerak, sandiqlarda. Yo'q, lekin hech nima. O, mana bu yerda bor ekan аптечка mi, nima bu? Olamiz, olamiz. Давай hamma narsa olamiz. Ana, bo'ldi. Ketdi endi uyimga. Deyarli narsa oldik, hamma narsa oldik. O, yo'q, mana bu yerda yana dorilar bor ekan. Dorilar, dorilar, hamma dorilarni olishim kerak. Og'zimga nima bo'lyapti? O'sha zombi aylanyapman-u. Давай, давай, hamma dorilarni olishim kerak. Ana, bo'ldi. Endi o'zim uyimga borsam ham bo'ladi. Давай tez borib olishim kerak o'zim uyimga. Ay, chiroq, chiroq shunaqayam bo'ladi. Давай yuguraman, oxirgi kuchlarimni ishlataman. Oyog'im yomon og'rib ketyapti, lekin shunaqa hamma yog'i og'riyotgan agar zombi bo'lsang ham. Eh, mayli, mayli, ketdi, ketdi. Давай, давай, ne o'sha zombichilar qanaqa uyingga kirib oldi o'sha zombi? Eh, mayli, bo'lmasa qaysi dorilar kerak ekan? Yo'q, bu qanaqadir kerak emasga o'xshayapti. Qani, ko'raylikchi, nima bor ekan ichida? Yo'q, kerak emas narsalar ekan ichida. Nima bu endi bu? Yurakchi, nima qilaman buni, menga dori kerak axir. Bu nima ekan bu, аптечка? Yo'q, bu ham bo'lmaydi axir. Nima bu? Nima, yo'talga qarshi dori? Qanaqa yo'tal? O'ynashyapsizlarmi? Umuman kerak emas menga yo'talga qarshi. Voy, bu namuncha bu antivirus kerak menga. Immunitet kuchliroq qiladigan, zombi bo'lmaydigan. Bu nima? Bu ukol ekan. Yaxshi, bo'lmasa mana shu ukolni qilib ko'rsammikin, a? Давай bo'lmasa mana bu ukolni qilib ko'ramiz, nima bo'lishini sinab ko'ramiz. Давай, давай, qo'limga bo'l. Ay, давай, давай, qo'limga, давай, давай. Давай, давай, ana, bo'ldi, давай, qo'limga bo'lyapti. Давай, ay, boshim. Nima bo'ldi? Menga qurollar kerak emas. Nima? Man zombi bo'ldimmi? Qanaqa qilib? Nimaga man zombi bo'ldim уже? Menga qurollar kerak emas. Nima, go'shtmi? Yo'q, man xom go'sht yeyman. Bunaqa pishirilgan go'sht yemayman. Mana xom go'sht, mana xom go'sht yeyman man. Yam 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 yam. Xom go'sht, xom go'sht, ay chiroq, nima bo'pti, zombilar, yaxshimisizlar? Nima, man zombi bo'lib qoldim? Yomon, man bu yerda chetroqga o'tib olishim kerak, chetroqga. Man rostdan ham zombi bo'lib qoldim. Manga aql kerak, miyaliman, miya kerak manga. Omon qolgan, tirik qolganlarga boraman-da. Tirik qolganlarga borib, miyasini yeb qo'yaman. Ha, alam olishim kerak, miyasini yeb qo'yaman man tirik qolganlardan. Qani tirik qolganlar, mana shu yerda, давай, tezroq o'tib olamiz. Tirik qolganlar, mana hozir tirik miyasini yeyman. Ha, mana alam olishga man keldim. Nima? Robocop, sen zombi bo'lib qoldingmi? Ha, man zombiman. Sanlarni yo'q qilaman, man sanlarni yo'q qilaman. Давай, давай, miyani yeyman. Ey, o'ldir, o'ldir sherigim, buni o'ldirgan, ey, zombini o'ldirgan. Hech qanaqa o'ldirolmaysan. Man axir zombi bo'ldim-ku. Давай, давай, mana san ham olgin, mana san ol, ol, mana tamom bo'lasan ham men. Miyali kerak manga, miyani ber, miyani yegim kelyapti man. Давай, miyani ber deyapman. Oh, ana miyali tushib keldi. Oh, ana аптечка mi man bergan аптечка. Oh, nima bu? Balkim bu yerda miyalar bordir ichida. Давай, bo'lmasa qilib ko'ramiz. Ey miyalar. Nima? O, yes, do'stlar, nima bo'ldi? Men Roman Kompot bo'lib qoldimmi? Voy, do'stlar, bo'ldim, men Roman Kompot bo'lib qoldim. Ey, mani qurollarim qani axir? Nima, mani qurollarim bor edi-ku bu yerda. Voy, do'stlar, men Roman Kompot bo'lib qoldim. Zombi bo'lganim esimda bor, lekin nima qilganim esimda yo'q zombi bo'lib. Voy, nima qilmoqchi edim men? Qani tirik qolganlar bu yerda? Аптечка bor edi, qanaqadir miyalar bormi deb yeb ko'rsam, аптечка ekan, miyalar yo'q ekan. Voy, do'stlar, qurollarim qani mani? Voy, bilmadim, lekin qani qurollarim, qanaqa qilib uyimga yetib olaman endi, do'stlar, ichida ovqatlarim ham bor edi hali uyda. Eh, mayli bo'lmasa, eng kerakligi man Roman Kompotga aylandim-ku axir. O, quyosh yondirmayapti mani, bo'ldi, quyosh yondirmayapti mani. Eh, bo'pti do'stlar, bo'lmasam tezroq uyga borib olishim kerak. Yaxshi, аптечка hali ishlatishmabdi. Oh, bo'pti do'stlar, bo'lmasam like bosinglar, obuna bo'lsanglar. Bugun man zombiga aylanib borurdim. Har daqiqa zombiga aylanurdim, lekin yaxshi аптечка olib Roman Kompot bo'lib qoldim. Sizlarni yaxshi ko'rgan like, obuna bo'lsanglar, keyingi videolarni kuzatishga davom etinglar.